O'zbekiston prezidentining kuyovi Otabek Umarov va qizi Shahnoza Mirziyoyeva Instagram'dagi sahifalari orqali bir-birini to'ylarining 12 yilligi bilan tabrikladi. Maftunkor ko'z oylarining birida taqdirimizni 12 yil avval birlashtirgan bir kun bor. Shaharlar, davlatlar, ish safarlari oramizdagi masofani uzoqlashtirsa-da, ko'nglimiz doimo yaqin. Ba'zida bir-birimizni tushunmasdan xafalashib qolsak-da, o'rtamizdagi iliqlik hech qachon yo'qolmagan. Biz birgamiz, butun bir roman garzugurlik voqealarini birga boshdan o'tkazdik. Bu kunning eng muhim jihati unda biz, muhabbatimiz, oramizdagi mehru sadoqatimizning borligidir. Men dunyodagi eng baxtiyor kishiman, chunki yonimda siz borsiz. Quvonchimiz va g'ururimiz uchala qizimizda ham sizning husningiz aksi bor. Uyga kiriboq tabassumingiz, farzandlarimiz shodonligidan yuragim to'ladi. Men sizni sevaman, siz ila yashayman. Shuni aniq bilamanki, kelajakda bizni baxtli kunlar kutayapti. Chunki chin muhabbat kun sayin mustahkamlanib boradi, deb yozadi Otabek Umarov.